Bir mamlakat bo'lgan ekan. Bir mamlakatda podshoh bir yilgagina saylanar ekan. Bir yildan keyin uni bitta orolga olib borib tashlashar ekan. Doimiy holatda shu ish takrorlanar ekan. Bir kuni bitta podshohni muddat tugagan, orolga olib borib tashlab qaytib kelishyotsa, bir kema talofatga uchragani, bir dana to'singa bir yigit osilib kelayotgan ekan. Hali yigitga aytishibdi, biz seni qutqarib olamiz, bitta sharti bor, bizga shoh bo'lasan, bir yildan keyin seni shu orolga olib kelib tashlaymiz deb. Yigit rozi bo'ldi. Shoh bo'lgan 3-kuni borib orolni men tomosha qilaman dedi. Kelsa orolda bo'rilar, sherlar yurganmish. Avvalgi podshohlarni jasadini yeb suyaklari qolib ketganmish. Yigit buyruq beribdiki, bu yoqda bitta qasr qurasizlar deb. O'zini maoshini qisqartirgan holatda kelib, tez-tez xabar olib turar ekan. Muddati tugagan kuni uni ham yigit ham chiroyli kiyintirishadi, atir-upalarni sepishadi, shahar aylantirib orolga olib borib qo'yishadi. Hamma shohlar xafa bo'lgan bo'lsa, yigit xursand bo'lgan holatda ketadi. Chunki u boradigan orolini obod qilib qo'ygan bo'ladi. Shoh bu sizlar bilan man. Muddat bu yoq. Orol bu yoq. Agar obod qilib qo'ysak, biz ham xursand bo'lgan holatda ketamiz.